Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan After Uz kanali. Bugungi video ko'rligimiz ostida kofe choy ham yo'dab kelganingizni qo'yib oling, shuni sizga besplatni konsultatsiya qilib o'tay. O'zim haqimda fikrlarim va shu rozilishlar haqida shu gaplarim sizlarga aytib o'tay. Ayrim obunachilarimiz iltimos qilishibdi, anime siz ham mashina tiking, biz ham o'ynatib nima qiling, o'ynab yutib olaylik, davay qiling degan ekan. Shunga nima deydi, oydinlik kiritib o'tay degan maqsadda shu videoni qilyapman. Shu tobi sizlarga jitchi bo'lsa ham 22 yoshli panatkam tepibay sizlarga endi yomonmi yaxshimi, просто menga aytmoqchimanki, moshina oldimmi deylik, 100 000 oldim, yaxmoq oldimmi sotmayman, qoladi aka ukam minishi mumkin. Demoqchiman, 100 000 sotamanmi moshinani, olamanmi? Obunachilarga tipa reklama qilaman, kelinglar shu gif o'yin emas, gif deb ham qanaqa lotereyani o'yin qilib sotaman, короче o'ynab olinglar deb turib, men ham 100 000 moshinani 200 000-300 000 qilib chiqarib yuborishim mumkin. Demoqchimanki, hafta oldida nima qilam kelmayapti, yomon bo'lib kelmayapti, harom narsa tez chiqadi. Endi hamma qilyapti, endi hamma menga o'zi qarshi bo'lishi mumkin, psixologni solardim, ustimizdanlar qilib qilyapti, o'zingga ham birov yursadi u deyish mumkin. No degan yerda просто men o'zim mininiyam kirgizib qo'ydim, o'zim tipa o'zimni личностьima sizlarga skript qilib aytyapman. Что bu дальнейшее менga просто yoqmaydida, mana qanaqa розыгрыш порозыгрыш пультки buni nima qilgandan ko'ra mingta odam har doim keladi. Misol uchun o'zbekistondan, qirg'izistondan, tojikistondan o'zimizni musulmonlar средний точкадаги odamlar kelib mehnat qilib pul topib uni bekardan o'z rizqingizni bir kunlik o'zingizni 2 kunlik produktingizni beraveryapsizlar. Shuni o'rniga qo'yinglar, nima keragi bor, mehnat qilinglar, o'sha narsaga erishasizlar. Mehnat qilasan rohatini ko'rasan degan gap bor o'zida. Shuning uchun azizlar, shu videoyimizni любой blogerga ko'rsatib qo'yinglar. Shu bu atlet qilami qilmaydimi, endi blatvatsiya qilami qilmaydimi menga baribir. Men ham просто o'zim mininiy ham aytib qo'ydimlar. Sog' bo'linglar. Albatta короче azizlar, kanalimizga obunachilarimiz hozir oz, давай shuni davit qilaylik, hatto bitchosi ham kengaysin plashatkamiz. Biz o'zbek auditoriyamiz katta aytaylik, o'zbek tema bo'yicha ketadi deyapti yaxshilikcha. Endi o'zi chora orsa bola orsa meni ko'rmaydi desanglar, xullas hazillaringlar hamma yo'q, like qilinglar, podpiska qilinglar bepul. Если что like qo'ygan, podpiska qo'ygan bo'lsanglar pullar 50 000-100 000 vech ol desanglar, karta nomerlar yozsam telefon nomerda tashlanglar, sirav hisobqaman mashinadan turib. Просто meni ham aytib qo'ydim. Давай tarzda kelgusi videolarimizni kutib qoling. Bolajonlar, xayr dedim, shuncha qanaqa kutinglar, shunday kelib qolmadi. Sog' bo'ling.